Assalomu alaykum chorva baraka kanal a'zolari, YouTube kuzatuvchilar. Mana sizlarga Rossiya Qozog'iston davlatidan qalarimiz keldi. Buni hafta kuniga shanba molimiz keldi. Greenfood, Angus, Abrikol buqalarimiz keldi. 250 kilodan 350 kilogacha bo'lgan buqalarimiz keldi. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumanida joylashgan. Mana mashinada keldik, ketarli mashinamizda keldi mollarimizni. Mollarimizdan yerichi, sog'lig'i, hammasi joyida. Buqalarimizdan 6 oylikdan 7 oylikgacha buqalar. Yoshi 6 oylikdan 7 oylikgacha. Kevoratni sallohda nomer qoldiramiz. Hurmatli obunachilarimiz, kanalimizga obuna bo'lmaganlar, kanalimizga obuna bo'lib qolasizlar. Mollar zo'rlari keldi, liderlar. Xolisinglar mayda, xolisinglar yirigi. Asad demaydi. Toshkent bo'ylab dastlabki bor. 12 ta viloyat bo'ylab. Mana hurmatli obunachilarimiz, mana Cemental Greenfood buqachalarimizdan tozalari, zo'rlaridan, liderlardan hurmatli obunachilarimiz, mana buqalarning zo'rlari, mana shunaqa buqalarga qiziqqan obunachilarimizga mana shunaqa buqalarning zo'rlari, mana liderlari. Mollarning yebichi, sog'lig'i, hamma narsasi joyida mana bu qolarimiz. Ularni endi yetib o'tib ketamiz, xudo xolasa sallohini nomiga qoldiramiz. Bu qolarimiz zo'rlar. Kevorasizlar. Rossiyada yurgan hamkorlarimizga, Buxorolik muxlislarimizga, Samarqandlik muxlislarimizga ishlariga omad. Mana shunaqa buqalar uylarga nasib qilsin ilohim. Allohdan so'rab qolamiz hurmatli obunachilarimizni. Xolisinglar shoxli, xolisinglar shoxsiz. Assortiment buqalarimizni. Soni nechta bo'tdi? Soni nechta? 40 ta, 40 90 ta mavshi. 90 ta buqamiz bor hurmatli obunachilarimiz. Hurmatli obunachilarimiz, mana buqalarning zo'rlari. Faqat aybi bor buqalarimiz, faqat aybi pulida. Boshqa aybi yo'q hurmatli obunachilarimiz. Yebichi, sog'lig'i, hamma narsasi joyida. Pripkimiripkalari qilingan, hamma narsasi qilingan bu mollarimizni. Bemalol, bexijolat kelaveringlar. 200 kilodan 450 kilogacha buqalarimizni tarozga. Xolisinglar oyog'ida kelishlari, xolisinglar tarozga kelishlari. Hurmatli obunachilarimiz, kelaveringlar. Har doim sizlar uchun darvozamiz ochiq.